assalomu alaykum kanalim a'zolari kanalimga xush kelibsiz bugun sizlarga ajoyib medavik tort pishirib ko'rsatmoqchiman oldingi retseptdan sal boshqacharoq bo'ladi bunisi bizlarga kerak bo'ladigan uch xil masalloq kerak bo'ladi un tuxum shakar yog' uch yuz gramm shakar solib ustidan besh dona tuxumni chaqib soldim va uch yuz gramm yog' разрыхритelь soldim разрыхритель bo'lmasa chayni savda ham solsalaringiz bo'ladi uni yaxshilab aralashtirib sal ko'pirguncha yaxshilab aralashtirib olamiz mana bunday massa hosil bo'lishi kerak endi unimizni solib olamiz besh yuz -50 ellik olti yuz gramm atrofida un ketdi menikiga uch qavat qildim men unimizni solib yaxshilab aralashtiramiz asta sekinlik bilan kakao solmadim o'tgan safargisiga kakao solib rangini qizartirgandek bu safar boshqacha bo'ladi mana bunday qo'lga yopishadigan xamir bo'lishi kerak yumshoqroq и yopishadigan bo'lishi shart judayam og'izda eriydigan bo'lib chiqadi mana uchinchi qavatini kremini surishni boshlaymiz kremni issiq payt sursa tez yumshiydi yigirma daqiqa tursa bo'ldi kremiga o'zingiz xohlaganday qilasiz ustingizga qarab un solasiz har doimgidek asal soldim shakar un soldim kremiga endi maydalangan nonimizni upasidan betiga sepaman qarabsizki tayyor bo'ldi mana tortimizni ham nihoyasiga yetkazdik sizlar ham tayyorlab ko'ring azizlar videom yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lishni unutmang yoqimli ishtaha